Ayni kunda jahon turizm bozorida sayyohlarga qulaylik yaratish maqsadida IT texnologiyalar imkoniyatlaridan keng foydalanilmoqda. Eng ommalashgan usul bu ma'lumotlarni QR kodlar orqali taqdim etish hisoblanadi. Poytaxtimizda o'tgan Smart Turizm, xorijiy tajriba va uni O'zbekistonda qo'llash istiqbollari mavzusidagi anjuman ham ayni yo'nalishdagi ishlarning yurtimizdagi holatini tahlil qilish va oldindagi rejalarni belgilab olish imkoniyatini berdi. Sayyohlar o'ziga kerakli ma'lumotni olishda zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari smartfonlardan foydalanadi. Hozirgi kunda jahonda smart turizm, ya'ni aqlli turizm konsepsiyasi jadal rivojlanmoqda. Bu nafaqat turizm industriyasini rivojlantirishning kelajak tendensiyasi, balki zamonaviy xizmat ko'rsatish sohasini o'zgartirish va modernizatsiya qilishning kalitidir. Poytaxtimizda o'tgan anjumanda ham yurtimizda smart turizm rivojlantirish masalalari muhokama etildi. Bu borada jahon tajribasi tahlil qilindi. Turizm sohasi O'zbekistonda strategik yo'nalish belgilangan va qisqa muddat ichida shu turizm industriyasida juda ham katta o'zgarishlar hozir ro'y berilyapti. Investitsiya juda ham ko'p mehmonxonalar qurilyapti, turistik maskanlar, obyektlar va nafaqat xorijiy, balkim ichki turizmga katta turtki bo'layotgan o'zgarishlar bo'layapti. Misol uchun ichki turizmda bu yil 11 million ichki sayohatlar tashkil etildi. Undan tashqari mana xorijiy turistlar oqimi ham O'zbekistonga keskin oshyapti. Konferensiyada yo'nalishlar bo'yicha muhokamalar tashkil etilib, ularda smart turizm industriyasi va xizmat ko'rsatish sohasining dolzarb muammolari, turistik xizmatlar, fan va ishlab chiqarishni modernizatsiya qilish mexanizmlarini shakllantirish, yaratish masalalari yuzasidan tavsiyalar ishlab chiqildi. Mamlakatimizda smart turizmni rivojlantirish bo'yicha amaliy ishlar olib borilyapti. Xususan, Oliy ta'lim vazirligi, Fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan startap loyiha rahbari sifatida digital turizm mobil ilovasini ishlab chiqish bo'yicha amaliy loyihamiz moliyalashtirildi. Ushbu loyiha doirasida turistlar uchun digital turizm mobil ilovasi ishlab chiqiladi. U turistlarga mustaqil o'zini sayohatlarini tashkil qilish uchun imkoniyat yaratib beradi. Mehmonxonalarni bron qilish, taksi chaqirish hamda boshqa turistik xizmatlarni bronlashtirishga yordam berishadi. Konferensiya ishida shuningdek turizm sohasi standartlari asosida yuqori malakali raqobatbardosh kadrlar tayyorlash masalalari ham muhokamalar markazida bo'ldi.